alaikum. Welcome back to New Concept English Book 1. Today is Tuesday, November 12th, 2019. Now let's dive right into our lesson for today. Our lesson today is lesson 127. And the topic of today's lesson is a famous actress. As usual, we'll start with the new words and expressions, so please read after me, okay? Number 1, famous. Famous. Number 2, actress. Actress. Number 3, actor. Actor. Number 4, at least. At least. Number 5, read. Read. Xo'sh, sabaqdaşlar, yuqorida yangi so'zlarning o'qilish ahvolini ko'rdik, endi ma'nolari bilan tanishib chiqsak. Number 1, famous. Bu dangliq degan gap. Dangliq. Okay, number 2, actress. Bu artist. Ayol artist qartilgan. Albatta, ayol artist qartilgan so'z bo'lgan yerda er artist qartilgan so'z bo'lishi kerak bu. Bu uchinchi so'z actor. Okay, bu mu artist, lekin er artist qartilgan. Okay? Darsimizningki temasi qarsangiz nima deydi? A famous actress deydi. Ma'nosi bir dangliq artist demakchi. Okay? Ya'ni ayol artist qartilgan, lekin dangliq ayol artist deb tarjima qilishning hojati yo'q. Bir dangliq artist desak bo'ladi. Kimni da'vatganligi hamma odamga ma'lum. Demakchi, ayol artistni ayol artist deyishning hojati yo'q. Artist deymiz bu. Gapning ma'nosini tushundingiz, okay? Number 4, at least. At least degan eng az deganda hech bo'lmaganda degan ma'nosi bor. Okay? Bir so'z birikmasi. At least. Number 5, read. Read deganninki sog'doshlarga ma'lum bo'lgan ma'nosi o'qish. Bugungi darsimizda o'qib bilish degan ma'nosi bor. O'qib xabar tepish degandek uchun. Okay? Xo'sh, yangi so'zlarningki o'qilish ahvoli va ma'nolari bilan tanishdik. Endi biz albatta qanday dialog o'rganamiz. Dialogninki savoli nima ekan? Ya'ni biz dialogni o'rganib bo'lib javob berishga tegishli savol qarasangiz. Who is only 29 and why is it so unclear? Kim aralda 29 yoshga kirgan? Nemish u unchalik aniqsiz deydi. Bu gapni bunday anglasangiz sal tushuniksiz anglanib qoladi, lekin tekst dialogni o'rgangandan keyin unda bunda demoqchi ekanda deb bilasiz. Undan bo'lsa, shu savolni esingizda tutib turib, kimni da'vatidi yoki kim aralda 29 yoshga kirgan degan savolni esingizda tutib turib, bu yerda ozroq bir aniqsizlik bir ahvol bor ekanda, andas bu aniqsizlik nemish qashda bo'ladi yoki nemish qashda bir aniqsizlik bor yoki kimning aralda 29 yoshga kirganligidan iborat bu ahvol nemish uncha aniqsiz degan gapni shu dialogni o'rganish jarayonida tushunasiz. Andan keyin javob bera olasiz albatta. Okay? Qo'shimda biz qanday kechiktirmay dialogga kirib ketdik savollashlar. Lesson 127, a famous actress. Dialogni o'rganishdan burun oldindan men rasmga bir ko'z yugatib olsak, o'ng tarafda ikki cho'ng ayol o'tirganda qiladi. So'l tarafda ularning sal yoshcha farqlanamiz va yoshroq bir jup ayol o'tirdi deb tushunsak, okay? U ikkisi o'zining gapini qilib o'tirishyapti, so'l tarafdagi ayolni demoqchi. Men o'ng tarafdagi ikki ayolchi ashularning gapini qilishayotgandek bir ahvol bormi qanday? Okay? Xo'sh, unda bo'lsa tafsilotini dialogni ko'rgaysiz. Kate bunda deb boshlabdi. Men bir agashtirib o'qitma, andan keyin ana qilishni o'zingiz bilasizmi? Dialogni kaniga, videoni kaniga yondirib, qayta yondirib, anglab, to'g'rab o'qib qilishni o'zingiz bilasizmi? Okay? Xo'sh, unda bo'lsa Kate bunda boshlabdi, qarang. Can you recognize that woman, Liz? Can you recognize that woman, Liz? Desa Liz nima javob berdi? I think I can, Kate. I think I can, Kate. That bo'lib, it must be Karen Marsh, the actress. It must be Karen Marsh, the actress. Desa Kate nima dedi? I thought so. I thought so. That bo'lib, who is that beside her? Who is that beside her? Desa Liz qo'pib,
That must be Conrad Reeves. That must be Conrad Reeves. Desa Kate nimdeydi? Conrad Reeves, the actor? Conrad Reeves, the actor? It can't be. It can't be. Let me have another look. Let me have another look. I think you're right. I think you're right. Isn't he her third husband? Isn't he her third husband? No, he must be her fourth or fifth. No, he must be her fourth or fifth. Doesn't Karen Marsh look old? Doesn't Karen Marsh look old? She does, doesn't she? She does, doesn't she? I read she is 29. I read she is 29. But she must be at least 40. But she must be at least 40. This is Kate Kopop. I'm sure she is. I'm sure she is. This is Kate Liz nimdeydi. She was a famous actress when I was still at school. She was a famous actress when I was still at school. This is Kate Kopop. That was a long time ago, wasn't it? That was a long time ago, wasn't it? Not that long ago. Not that long ago. I'm not more than 29 myself. I'm not more than 29 myself. Xo'sh, arkadaşlar, avval esingizda tutib, angliq bo'lib, qandaq videoni kenigan turib qayta anglab, do'rab o'qib, o'qishni o'zingiz mashq qilgaysiz, okay? Endi ma'nosini tushunib qolsak, Kate bunda deb boshlabdi gapni qarang. Can you recognize that woman, Liz? Qarang, mana ikki ayoldan birisi Kate desak, ayam birisiga davdidu. Can you recognize that woman, Liz? Yani, ayolni toniy oldingizmi, Liz degan gap bu. Okay? Ters emas majumuni tushunish. Liz deb javob berdi. Yeah, I think I can, Kate. Menimcha men toniy oldim, Kate degan gap bu. Amaliyotda I think I can recognize her, Kate degan gap bu. I think I can recognize her deganni qisqartirib I think I can deyapti, okay? Menimcha men toniy oldim, Kate deydi. It must be Karen Marsh, the actress. Bu yerda bir yangidan jumla shakli yoki ifodalash usuli uchrayapti bizga. Unda olsa, it must be Karen Marsh, the actress degan majmunni ko'chirib yozaylik. Nima degan gap bu? I must be emas, kechiring. It must be. Buning ma'nosi uchun Karen Marsh heliqi artist demakchi. Ya'ni uchun heliqi artist Karen Marsh bo'ladi degan gap bu amaliyotda. Undan so'ng must be ni nima deb tushunamiz arkadaşlar? Must be ni cho'qim bunda bo'ladi deb tushunamiz. Ya'ni bir faktlarga asosan qiyos qilish ni bildirdi bu must be ning ma'nosi. Ya'ni tarjima qilganda albatta cho'qim bunda deb tarjima qilamiz. Okay? Bunun aksi qandaq? Bunun aksi qarang. It can't be degi can't be. Ya'ni unda bo'lishi mumkin emas yoki u cho'qim unda emas degan gap bor. Can't be ning ma'nosi. Okay? Unda must be ni cho'qim mundaq degan farazni bildiradigan gap desak, can't be ni cho'qim unda emas yoki unda bo'lishi mumkin emas degan shu must be ning aksi deb tushunsak bo'ladi. Kimni tushundingizmi? Okay?
Xo'sh, shunday bo'lsa, it must be Karen Marsh the actress deganni qoldirgan bo'ldi. U cho'qim Karen Marsh bo'ldi. Halaqa artist deb asoq bo'ldi. It can't be degancha u cho'qim unda emas deb tushunsak bo'ladi demakchi. Yoki uni unda bo'lishi mumkin emas deb. Endi birla savodishlarningki esiga samiga solgan yana bir muhim nuqta it ma'lum nemishqa she must be Karen Marsh demak it must be deb itni ishlatdi desangiz bu aniqsiz emasmi dexe? Men dedim bu bir paraz deb must be degan bir parazni bildiradigan bir ifodalash usuli dedim-ku. Paraz degan gap aniq emas degan gap. Shuning uchun itni ishlatdi. Agar aniq bo'lib ketgan bo'lsa, ya'ni uning haqiqatan Karen Marshligini bu qanday qilib it must be deb ifodalamay, masalan she is degan bo'lsa qanday o vaqtida demakchi she ni ishlatgan bo'ladi demakchiman. Okay? Aniq bo'lgan bo'lsa she deb ishlatadi. Hozir aniqsiz bir ahvolda u deb aniqsizlikqa ishlatayotgan it mavjudmi? Ya'ni ayoldagi ama ayol kishini ko'rsatib turib aytayotgan u emas, ya'ni it emas, balki aniqsizlik ahvoliga qatilgan it mavjud demakchi. Agar aniq bo'lgan bo'lsa albatta aniqsizlik ahvoliga qaratib o'tmay itni she deb lamagan bo'ladi. Okay? U deb ayol kishilik uni ishlatgan bo'ladi. Gapim tushundim o'zim. Okay? Desa Kate nimda javob berdi bu gapga? I thought so dedi. Thought degan think ni o'tgan zaman shakli bilasiz. Meningcha men damda o'ylayman degandiki think bu. Also I think ni I thought degan deb o'zgartgan bo'lsa, demakchi deb atagan bo'lsa, endi tushunimiz buni. Men o'ylagandim deb tushunimiz albatta o'tgan zamonda. So degan ashundaq degan ma'nosi bor. I thought so deb olamiz. Men ashunda o'ylagandim, ya'ni men uni Karen Marsh deb o'ylagandim deb Lizning gapiga tasdiqlayotgan bir ahvolga Kate'ning I thought so degan gap. Okay? Deb bo'lib, who is that beside her dedi. Who is that degan avu kim degan gap bu. Qaysi avu kim demakchi? Beside her, onun yanidagi demakchi. Ya'ni uning yanidagi ayolning yanidagi demakchi. Ya'ni uning yanidagi avu kim degan gapni who is that beside her deb ifodalayapti. Okay? This is Liz qo'pib that must be Conrad Reeves dedi. Degan gap bu. Avu bo'lsa emas, kechiring. Avu cho'qim Conrad Reeves bo'ladi dedi. Avu cho'qim Conrad Reeves yoki bu bir paraz bo'habayqi. It must be Karen Marsh o'xshashlan bir gap bu. That must be Conrad Reeves deb. Okay? Cho'qim Conrad Reeves bo'ladi deb yana ko'rsatish almash avuni ishlatadi. Shunaqmi? Bu gap qarta Kate nimdab inkas qaytdi qaram. Conrad Reeves the actor? Conrad Reeves artistmi? Actor degan artist, actress degan ayol artist, lekin tarjim qilganda artist, ayol artist deb anda to'liq gap qilishning hojati yo'q. Artist deb lamasa bo'ldi-ku. Demakchi, arni ko'rsatgan bo'lsa qandaq odam qandaq tabiiy holda artistni deb tushundim demakchi-ku. Bu gapni qaytalab qo'ydim kechiring. Ishqilib tushundingiz. Conrad Reeves artistmi deb lasaq bo'ldi bu yerda. Artistmi deyishning hojati yo'q demakchi. Deb bo'lib it can't be dedi. It can't be deganimi u cho'qimunda emas yoki uning u bo'lishi mumkin emas demakchi. Okay? Can't be ni tushundiq-ku abiyami. Men must be ni cho'qim shundaq degan qiyos ma'nosini bildirsa, can't be degan uning aksi bo'ladi, ya'ni unda bo'lishi mumkin emas yoki cho'qim unda emas degan ma'nosi bor degandim-ku. It can't be deganni deb tushunamiz. Cho'qim unda emas yoki unda bo'lish uning u Conrad Reeves bo'lishi mumkin emas desak bo'ladi. Ya'ni ma'lum amaliyotda bir qisqartirilgan jumla. It can't be Conrad Reeves degan gap amaliyotda. It can't be Conrad Reeves. U cho'qim Conrad Reeves emas yoki uning Conrad Reeves bo'lishi mumkin emas degandek chashlar bir gap. Qisqartirib it can't be deyapti. Okay? Deb look neda let me have another look. Savodashlar have a look ni biladi. Qarash degan gap. Have ninki bakchiq ma'nolari bor deydi. Have a drink, have a swim, have a party degandek. Endi men aytganda have a look deganni qarash deymiz-ku. Have another look degancha yana bir qarash bo'ladi. Ondan so'ng let me deganni
menimda qilg'izinglar degan gap amaliyotda Uyg'urchada uni bunda qilaychu deb ifodalaymiz, let me deganni. Undaqsa yana bir qarab boqaychu deb olamiz mana. Let me have another look deganni. Okay? Deb bo'lib nima deydi? I think you're right. Menimcha sizning to'g'ri deydi. Deganingiz to'g'ri ekan demoqchi-ku. You're right. Okay? Deb bo'lib isn't he her third husband? Agar is he her third husband bo'lgan bo'lsa, u uning 3-yo'ldishimi degan bo'ladi. Hamda isn't deb ta'tirisini so'rayotdi. Emasmi deb so'rayotdi. Undaqsa u uning 3-yo'ldishi emasmi degan gap qo'y. Okay? Third degan nimda 3 ninki daraja soni. 3 degan sanoq son, 3-chi degan daraja son qo'y. Xuddi 1 ninki first bo'lgandek, 2 ning second bo'lgandek, 3 ninki third bo'lganligini bilasiz qo'y. Okay? Undaqsa isn't he her third husband degan u uning 3-yo'ldishi emasmi deydi. Okay? Desa Liz nima javob beradi? No, yo'q. He must be her fourth or fifth. Must be deganni bilasiz. Cho'qim bundaq degan gap. Undaqsa u cho'qim her uning 4-chi yo 5-chisi deydi. Undaqsa bu to'liq jumlama bu yo qisqargan jumla amaliyotda. Amaliyotda he must be her fourth or fifth husband degan jumladagi husband chiqib qolgan meydi. Ya'ni chiqasi bo'ladi. Ya'ni u cho'qim uning 4-chi yo 5-chi yo'ldishi degan so'z chiqib qolgan demakchi. Ya'ni 4-chisi yo 5-chisi demda alimizga biz Uyg'urchada deymiz bu. Birinchisi, ikkinchisi deb. Uzun gapning qisqasi yo'q, u cho'qim uning 4-chi yo 5-chisi deydi. 4-chi yo 5-chi yo'ldishi demakchi. Okay? Kate bu gapni anglab deydi. Doesn't Karen Marsh look old? Diqqat qiling, bu savol emas. Agar does Karen Marsh look old bo'lgan bo'lsa, Karen Marsh masalan look old deganni nima deb olamiz? Look degan qarmoqqa mundamda ko'rinish degan ma'nosi bor. Old degan qari, undasa look old degan qarmoqqa qari ko'rinish degan gap bor. Undasa agar does Karen Marsh look old bo'lgan bo'lsa, Karen Marsh qarmoqqa qari ko'rinamdi bo'ladi. Hozir doesn't deb ko'rinamdi deb ta'tir so'rayapti. Amaliyotda hozir degandek bu bir savol jumla emas, bu undash jumla. Ingliz tilidagi ana shu savol jumla bilan undash jumlaning orasida asta bir nozik bir siziq borki, ya'ni demakchi o'g'lim farq nihoyatda oz bo'libmi shundaq jumla shakli bilan nimada intonasiyada farq nihoyatda oz, lekin diqqat qilmasak qayg'u qolamiz. Okay? Diqqat qilmasak qayg'u qolamiz qarang. Men degandek hozir bu bir undash jumla, savol jumla emas dedim. Undash jumla degan qanday narsa? Jumlaning ma'nosini ko'rib baqsak, shu jumlaning ma'nosini qarang. Karen Marsh qari ko'rinmamdi degan gap bu. Shunaqmi? Karen Marsh qari ko'rinmamdi degan gap. Men dedim buni savol emas dedim, bu bir undash jumla deb. Savol emas degan gap bir odamdan so'ragan savol emas, o'ziga degan undash intonasiyasi gap degan gap qo'y. Asta tushunsangiz bo'ldi. Ya'ni o'ziga o'zi da'vatdir bu gapni. Karen Marsh qari ko'rinmamdi deb. Okay? Desa Liz qo'pib she does, doesn't she? Bunda qarsangiz she does degani u qari ko'rindi degan gap shu. She does degan amaliyotda she looks old degan gap. Uni qisqartirib she does deb lamayotdi. Ya'ni Kate'ninki o'ziga o'zi da'vatgan gapini u Lizmo qanday bir xil javob shaklida o'ziga o'zi degan tariqada u rost qari ko'rindi deb bo'lib doesn't she? Unda emasmi ya deb buni o'ziga da'vatdi. Demak, machik ayol qanday arts ayolninki gapini qilishib bir xil avaro ketadi. Shunday qilib bilyapsiz. Okay? Kate Karen Marsh qari ko'rinmamdi deb o'ziga o'zi undashchilik ahangida desa, Liz qo'pib u qari ko'rindi, unda emasmi ya deb buni o'ziga da'vatdi. Bir-birisidan savol so'rayapti deb tushunmam demoqchiman. G'aybat qilishib ingaklari tushib qoladi da'vatdi bularning. Shunaqmi? Okay, another again, Liz munda deydi. I read she is 29. I read she is 29 degan jumladagi that chiqqan amaliyotda. I read nikani bir that baqirang. I read that she is 29. Ma'nosi men o'qib bildim. Shuni, ya'ni u 29 yosh ekan degan gap.
Yine ben okup bilsem o 29 yaşken deydi. Read'ninki ötken zaman şekli read, hemen dedim mi yadımda yok. Eğer demigen bolsam keçirin. Hazır diken bu kolay sağdaşlar bir narsini bilvelen. Read okuş. Bugünkü dersimizde okup biliş, okup haber tepiş degan ma'no dedim qo'y. Buningki asl shakli shunday yozildi, o'tgan zaman shakli shunday yozildi, kutgan shakli shunday yozildi. Lekin o'qilishida ozroq farq bor. Asl shaklining o'qilishi read. O'tgan zaman shakli bilan kutgan shaklining o'qilishi ahanganda read. Diqqat qilaylik savodoshlar. Read, read. Yazılışı okuma o'xshash, o'qilishida farq bor. Demakchi, odamning beshini qaydırdiganlar bir ahvolda bu batchiq emas bundaq fe'llar. Nima buni o'tgan zamonda o'qiymiz desangiz, qarmoq qilib o'tgan zamonda ifodalanayotgan bir jumla bu. Masalan, I read demaymiz, men o'qiyman demaymiz hargizmi. Kunda asta o'qiyman degan bu qoldi. Odat xarakterlik bir o'y fikr bo'lib qoldi bu. O'qisam deb o'zining shu Karen Marsh'ninki 29 yaşga kirganligini din iborat shu bir xabarni o'qiganligini o'tgan zamonda bayon qilyotidi deb tushunishimizdan boshqa yo'l yo'q bu jumlaga. I read deb o'qimaymiz demakchi shuni. Asl shaklda o'qimaymiz demakchi. O'tgan zamon shaklda o'qiymiz deyishimdan sababi shu. Ma'lum bu siz qanday bilasiz buning o'tgan zamon shaklda o'qildiganligi yoki hozirgi zamonda asl shaklda o'qildiganligini. Bu cümle nimaga asosan uni bekitimiz desangiz shu hozir degandek bu o'tgan zamondagi bir o'zining o'tganda o'qiganligini bayon qilayotgan bir jumla demakchi. Xolos, okay? Uzun gapning qisqasi I read that she is 29 degan jumlani nima deb olamizmi? That chiqqan qo'yadi. Men o'qisam yoki o'qib bilsam u 29 yoshga degan gap bu. But lekin she must be at least 40. U must be degan cho'qim mundaq degan gap bor. At least degan eng az deganda 40. Ondan sonra lekin u az degandimi? U eng az degandimi cho'qim 40 yoshda deb olamiz bu jumlani. Okay? Demakchi mana Karen Marsh'ni tadqiq qilib hozir aylanib qolaydi deb qarang. Men o'qisam yoki o'qib bilsam u 29 yoshga lekin u az degandimi 40 yosh, eng az degandimi cho'qim 40 yoshda. So she must be cho'qim undanda. Okay, at least az degandimi 40. Okay? Desa Kate qo'pib I'm sure she is deb bu kesivatdi. Ma Liz she must be deb ifodalasa Kate she is deydi. She is degani u cho'qim ashunda aqtadi. Is degani ham jazmlashtirayotgani. Demasang mashunda qiyos qilishingning hojati yo'q degan ma'nosi bormi? She is ninki. Sağdaşlar BBL'ni çoxum BBL bo'lgan tushunchalar çoxum cho'nqirlayotdi mishada bir askartib qo'ysam agar she is desa qanday u demisimi eng az deganda 40 yosh degan bo'ladi. Okay? Agar she must be desak u bir qiyosni bildirdi. U çoxum bundan qiyos ifodalagan bo'ldi. She must be at least 40 desa. Agar she is deganni kellam qanday u qiyosni qo'y. U aslida u haqiqatda mashina degan ma'nosi shu. She is degan, okay? That's I'm sure qo'shilsa I'm sure she is desak men jazmlashtira olaman u aslida deganim. Okay? Xo'sh, u Karen Marsh'ninki 40 eng az deganda, ya'ni eng az deganda 40 yosh ekanligi ya emasligi bilan bizning qarimiz bo'lmasin. Ma Kate'ning gapiga qarasangiz, men jazmlashtira olaman u cho'qim emas, men jazmlashtira olaman u ashunda dedimi? Okay? I'm sure she is at least 40 degan gap bu. I'm sure she is at least 40 ni qisqartirib I'm sure she is deyapti. Ya'ni bu gap shu Lizningki she must be at least 40 degan gapiga qarata degan gap bu. Ya'ni Lizningki u cho'qim eng az deganda 40 yosh ta degan gapiga men jazmlashtira olaman u ashunda she is deyapti. Okay? This is listening today. She was a famous actress when I was still at school. She was a famous actress. Was degan BP'ning o'tgan zaman shaklida. O'tgan zamandagi bir o'y fikr ma'no. Ya'ni bu ide bir dangliq artist qachon? When I was still at school. Men maktabdagi chog'dilar degan gap bor. Still degan shu chog'dilar demakchi. Okay?
when I was still at school. Yine men maktabdagi chaqdila bu dangliq artist degan gap bu. Desa Kate qo'pib bunday deydi qarab. That was a long time ago, wasn't it? U uzun vaqtlarning ilgari edi. Uzun vaqtlar ilgari edi dedim. That was tushundingiz. O'tgan zaman ifodalardi. Nima demakchi shu? Bizningki men maktabdagi chaqdila Karen Marsh degan u ayol nima artist edi, dangliq artist degan mushu gipiga qarata aşı iş, yani senin mektepteki aşı vaktin, senin mektepte işgalliğinden ibaret aşı iş, that was a long time ago, degeni şu. Naiti uzun yıllar, uzun vakitler ilgili iş, wasn't it? Unda emas mi ya? Dağıtırım. Bizim biz kopup, not that long ago. Yani ki that'ni yantu ayırıp yazılgan, şuna anda okuyumuz, urguluk okuyumuz bilirsiniz bunu ya. Yani, Zatni nimde balımız elbette körüstüş almış u emas. Bunun miyadaki manisi ançılık, unçılık degan gapçı mı? Ançılık, unçılık. Yani daha sonra unçılık uzun vakitning oldida emas demekçi. Not that long ago degan unçılık uzun vakitning oldida emas demekçi. Yani bunda dikkat qilsangiz Liz qandaq o'ziga o'zi ishlab yozilmaydi. Yani o'zi shaqidlik gap tutilib qoldi. Karen Marsh'ning gibini qilaman deb va men maktabdagi chaqdilla u dangliq artist degandek Kate qo'pib bu gapni chang tutib u degan uzun vaqtlar ilgarigi ishlar shundami desa voy unchalikmi uzun vaqtlarning oldidagi ish emas deb Liz bunda gapni o'ngshayotdi. I am not more than 29 myself. I am not more than degani men uningdan jiq emas degan gap bu more degan jiqroq than g'asilish turganda 29 yani şu 26 din çoğrak emas I am not myself men özüm yani men özüm 26 demen 29 men özüm 29 yaşdan çoğ emas demekçi qolduz yani uncha uzun vaqtni oldidagi ish emas demekçi okay yani bular ikkisi haqning gapini qilishimizda qandaq o'zlari shu gapga tutilib qoldi bo'libmi Liz şu yadida yo'qlar men maktabdagi chaqda u dangliq artist desa Kate qo'pib u degan uzun vaqtlar ilgari ishlar shundami desa ya unchilikmi uzun vaqt emas o'zim 29 dan cho'ng emas desa da'vati demakchi okay ya'ni boshqalarning gapini qilamiz deb o'zining gapi o'zi oshkoralanib qoldi okay shuning bilan qandaq biz dialogni o'qib tushungan bo'ldik savoldoshlar buni bo'lsa o'zingiz hisob qilmay qandaq o'z oldingizga bir ko'rib chiqishingizni umid qilaman samimiy umid qilaman okay o'qib yodlab ko'chirib degandek yozib toki tarjima qilib qo'ysangiz qayta o'zingizning haqiqiy ma'nosiga haqiqiy bilimiga aylandi okay hamsa biz endi savolga javob beraylikmi nima deganda bu savolda who is only 29 and why is it so unclear kim aralı 29 yaş nimash u unchalik aniq emas endi tushundingizmi masalning ma'nosini unclear degan aniqsiz degan gap bu clear degan aniq ya nasıl kimning aralı 29 yosh kirganligidan iborat bu ish to'g'ri aniq emasdek turdi okay unda javob beramiz who is only 29 and why is it so unclear kim aralı 29 yoshga kiribdi nimishqa u shuncha aniqsiz ya'ni mushu kimning aralı 29 yoshga kirganligidan iborat mushu ish demakchi nimishqa uncha aniqsiz we don't know deb javob bersak yaxshi bo'ladimi sizningcha biz bilmaymiz because we don't know when Liz was at school we don't know because we don't know when Liz was at school we don't know who is only 29 we don't know who is only 29 yani biz kimning aralı 29 kirganini bilmaymiz degan gap bu. Anamikin
Because chunki we don't know when Liz was at school. Biz bilmaymiz Lizning qachon maktabda bo'lganligini, maktabda qachon o'qiganligini. Demakchi, bu ikkisi Liz bilan Kate maqarsangiz bu ikkisi bu Lizningki qachon maktabda o'qiganligi to'g'riliq so'zlab, masalan Kate bo'libmi? U degan uzun vaqtlar ilgari kishqo, shunday emasmi ya? This Liz Kate aşağı so'rasa Liz qo'pib, anchalik uzun emas endi. Men o'zimni 29 ni oshmagan tursam degan ma gapidan qandaq Lizningki qachon maktabda o'qiganligini biz bilalandiq. Albatta bilmaymiz. U ixro qilmadi chunki. Not that long ago. U unchalik uzun vaqtlarni oldirib ish emas deb ixro qilganmidi. Agar degan bo'lsa, unda olsa hech kim nobody is only 29 deb javob bergan bo'ladi. Gapim tushundingiz qilib. Bu ikki ayol boshqalarning g'ayratini qilib kelib qanda o'zlari shu g'ayratga tutilib qoldi. O'zlari shu g'ayratningki qurboni bo'lib qoldi, shunaqmi? Okay? We don't know who is only 29 because we don't know when Liz was at school. Okay? Misal javob bersak to'g'ri bo'ldi meningcha. Agar sizningki o'xshamagan javobingiz bo'lib qolsa qanday yoki javobingiz o'xshamasa qanday? Şu videonun tigidiki inkas yazgan joyga inkas yazib qo'ysangiz men inkas qaytarman. Okay, javob beraman. Who is only 29 and why is it so unclear? We don't know who is only 29 because we don't know when Liz was at school. Okay? Xo'sh, unda olsa bu gap mishakchi bo'lsin. Endi biz qanaqa qilamiz? Avvalgi asosli darsimizningki eng neg'izi bo'lgan can't be bilan must be ni mashq qilamiz. Qarang, that's lesson 128. He can't be, he must be. Uning bunda bo'lishi mumkin emas yoki u cho'qim bunda emas bilan he must be. U cho'qim bunda degan ma ikki ifodalash so'zini mashq qilganmiz. Amaliyotda darsimizning eng muhim nuqtasi shu savoldoshlar. U ayollarningki 29 ga kirgan kelmaganligi yoki qancha yoshga kirganligi bizning ishimiz emas-ku. Okay? Bizning ishimiz qaysi? Şu can't be bilan must be ni mashq qilishqa. Number 1. Mashqi ayol baliq qarab munda deydi. He can't be ill. U cho'qim og'rib qolmadi degan gap yoki uning og'rib qolgan bo'lishi mumkin emas degan gaplar bo'lib, he must be tired. U cho'qim charchab ketgan deydi. Okay? Tushundingizmi ya? Ha. Number 2. Ayol munda deydi. It can't be my new hat. U cho'qim mening yangi bo'kim emas yoki uning mening yangi bo'kim bo'lishi mumkin emas deb bo'lib, it must be my old one. U cho'qim mening kona bo'kim demakchi, old one. Merki one-ningki hatning o'rniga almashib qo'ygan, almashib kelganligini biz degan tuqqa, o'sha kona darslarda, okay? Yodingizda bor. Undan so'ng uzun gapning qisqasi, u cho'qim mening yangi bo'kim emas. U cho'qim mening kona bo'kim deganligini bilyapsiz, okay? Number 3, she can't be Danish. She must be Swedish. Qarama, ikki ayolning gapini qilishyapti. Uning Daniyalik bo'lishi mumkin emas yoki u cho'qim Daniyalik emas deb bo'lib, she must be Swedish. U cho'qim Shvetsiyalik deydi. Okay? Number 4, qarsangiz ikki ayol to'g'riliq parang qo'ydi. He can't be a dentist. Uning tish doktor bo'lishi mumkin emas yoki u cho'qim tish doktor emas demakchi. He must be a doctor. U cho'qim doktor deydi. Diqqat qilsangiz, dentist bilan doktor ikki hukmjimi? Tish doktor bilan doktor ikkisi ikki hukmmi? Okay, bo'libmi? Chet ellarda, Amerikada bekmi ariydi. Doktor degan doktor, tish doktor degan tish doktor. Qarang, so'z iborat atalg'ular o'xshamayapti. Number 5, qarang. Mashq ayol deyishyapti. Ayol to'g'riliq qarang. She can't be 40. Uni 40 yosh bo'lishi mumkin emas desa, deb bo'lib nima she must be 50. U cho'qim 50 yosh deydi. Buni g'ayratxo'rlarning gapigani. Number 6 qarang. It can't be the 20th. 20-chilar bo'lishi mumkin emas deydi. Ma'lum bir kunni ko'rsatadi. 20-chilar bo'lishi mumkin emas. Ma'lum bir kunga o'rinlashgan ma'lum bir ishni ko'zda tutib yoki nazarda tutib aytgan gap bu. 20-chilar bo'lishi mumkin emas deb bo'lib, it must be the 21st. Cho'qim 21-chilar yoki ashu kunni demakchi.
Yani mesela what day is today deb so'raymizku. Today is what's today's date mesela. Bugünkü çisla nima yoki bugun çisla qancha desa. Today is mesela April 20th yoki April 21st deymiz. Demakcha kunni chislani deyotganmi bir ehtimollik bormi bu yerda gapim tushundiz chiqdi. Okay? Number 7 bilan 8 ni ko'rsangiz 7 da bunday he can't be the youngest. Uning eng kichik bo'lishi mumkin emas deydi. He must be the oldest. Bu cho'qim eng qerisi yoki eng cho'ngi deydi. Okay? Number 8 he can't be reading. Bu cho'qim o'qimayotdi deydi. Yoki uning o'qiyotgan bo'lishi mumkin emas. He must be sleeping. Bu cho'qim qanday uxlayotdi deydi. Okay? Xo'sh, unda bo'lsa, og'zaki mashqlarni bo'lsa o'zingiz bir ko'rib chiqing, savoldoshlar. Endi yozmish mashqlar keldik. Written exercise. Written exercise'larning A qismida rewrite these sentences using either has to or I think he is probably. Yeni tuvandagi jumlalarni ya has to ni ishlatib qayta yozing deydi, yoki bo'lmasa I think he is probably ni ishlatib qayta yozing deydi. Unda esa qaysini ishlatish amaliyotda amaliy ahvolga bog'liq. Examples unda qarang. He must be home before 6 o'clock. Degan gap bu. He must be home before 6 o'clock. Ya'ni must be ni cho'qim bunda deb tushunamiz. Yo'q. Cho'qim bunda bo'lish kerak deb tushunamiz. Ani almashtirib olmoqchimiz savoldoshlar. Mana bu unda qarsangiz jumladagi gapning o'ramidan belgili bo'ladi bu amaliyotda. Qarsangiz he must be home before 6 o'clock degan gap bir xilda bunda qilish kerak degandek bir ma'noda ifodalanayotgan bir gap bu. Okay? Bir xilda zaruriyat yoki majburiyat ifodalanayotgan bir jumla. Hargizmi qiyos ifodalanayotgan bir jumla emas demoqchiman. Bunchalik narsani farqlantira olasizku. Must ni men burun asla tushundirgan, masalan imkon fe'l deb bunda qilish kerak, bunda bo'lish kerak degan ma'nosi bor deb imkon fe'l deb tushundirgan. Bugungi darsda amaliyotda u ma'nosini hech ko'rmadi, undan ma'nosini ifodalanmadi, balki qanday cho'qim bunda degan bir faraz ifodalandi-ku. Uni ayrim deb o'tamidim, shundaqku. Demakchi jumlada must be kaslam voy cho'qim bunda degan kesib o'tishning hojati yo'q-ku. Gapning o'ramiga qaraymiz albatta, okay? Unda bo'lsa he must be home before 6 o'clock degan qanda bir xil zaruriyat, bir xil majburiyat ifodalanayotgan bir jumla. Ya'ni u cho'qim soat 6dan burun uyda bo'lish kerak degan gap. Bir xil zaruriyat yoki majburiyat ifodalanayotdi. U cho'qim soat 6dan burun uyda bo'lish kerak degan gap, okay? Bu jumlani qaysi so'zni qo'shib yoki qaysi so'z orqali o'zgartirganmiz? Has to mu yoki I think he is probably ni qo'shibmi? Albatta has to ni. Has to degan qilmasi bo'lmaydigan degan aksan bir ma'nosi bor. Ya'ni u aslidagi jumladagi u soat 6dan burun uyda bo'lish kerak degan gapni u soat 6dan burun uyda bo'lmaydi deb o'zgarting demoqchi uzun gapni. Okay? Ya'ni he must be home before 6 o'clock ne? He has to be home before 6 o'clock deb o'zgartimiz demoqchi uzun gapning qisqasi. Xo'sh, endi ikkinchi misolda bugungi darsimizdagi ishlatilishga munosabatlik. Ya'ni cho'qim bunda deb farazni bildiradigan ma'nosi endi kotida qarang. He must be tired. Bu cho'qim charchagan holatda dedi. Ya'ni u cho'qim charchab ketdi dedi. Xo'sh, unda bo'lsa bu jumlani qaysi jumla shaklini ishlatib o'zgarting deganda I think he is probably degan jumla shaklini ishlatib o'zgarting deganda qarang he must be tired ni yana bir qatim desam u cho'qim charchab ketdi degan gap. Buni I think meningcha he is probably u balki tired charchab ketdi deb bunda o'zgarting demoqchi. I think he is probably yani he must be tired ne I think he is probably tired. Probably ne balki yoki balkim degan ma'nosi bor degan bu. Tushundingizmi-ki? Masalan, jiqroq narsalarni xulosalab deb jiqroq narsalarni tushuntirib qoldim. Tushungan bo'lishingizni umid qilaman. Agar tushunmagan bo'lsangiz, men birni ishlab birman, undan cho'qim tushunsiz. Undan tushunsangiz qanday
Ama şu videonun tagidagi bosh inkas yozgan yoki inkas qoldirib qo'ygaysiz. Okay, number 1 nima ishlab bermayman hozir. He must be here at 6 o'clock. Gapning o'ramiga diqqat qilaylik. U mishada bo'lish kerak soat 6da. Unda u soat 6da mishada bo'lish kerak degan gap qo'y. Unda siz buni ustidagi savolning talabi bo'yicha has to degan jumla shakli bilan yazsak bo'lar, o'zgartsak bo'larmi yoki I think he is probably degan jumla shakli bilan yazsak bo'larmi? Albatta has to, chunki has to ning ma'nosi qilmas bo'lmaydi degan gap qo'shnoq. Must be degani, masalan, must degani ham qilish kerak. Has to degan qilmas bo'lmaydi. Ani o'zgartirganmiz, tushundingiz. He must be here at 6 o'clock. Qanday o'zgartirma? He has to be here at 6 o'clock. Okay? Bo'pti, ikkinchisini ishlab beray. Ikkinchi xillikda ifodalash usuli ekan. Ya'ni bugungi darsimizda uchrayotgan ma'nosi. He must be busy. Ya'ni bu cho'qim aldirash degan gap qo'y. Unda esa buni qaysi jumla shaklida bilan ifodalasak bo'larkan yoki o'zgartsak bo'larkan? I think he is probably degan jumla shakli bilan. Boshlaymiz qarang. Aslidagi he must be busy ni nima deb o'zgartirma? I think he is probably busy deb o'zgartirma. Ma'nosi o'xshash-ku. He must be busy bilan I think he is probably busy ni ma'nosi o'xshash-ku. He must be busy degan cho'qim aldirash degan gap. I think he is probably busy degan-chu. Meningcha u balkim aldirash degan gap bu. Albatta o'xshash emas, o'zaro farqli. Birisida cho'qim degan gap bor, yana birisida balkim degan gap bor. Shu yer o'xshamayapti, to'g'ri. Haqayr o'xshaydi, shundaqmi? Okay. Undan sonra ey mashqni qolgan 3, 4, 5, 6, 7'leri o'zingiz qilib qoldi. Söylemek sabablaşlar. Endi B mashqi keldi, qarang. Write new sentences. Yangi jumlalarni yozinglar deydi. Yozolamiz, albatta yozolaysiz o'zingizga ishni. Qarang, example'ni ko'rsak bo'ladi, qarang. I think she is Danish. Menimcha u daniyalik degan gap qo'y. Tirnoq ichiga Swedish deb berib qo'yibdi. Undan so'ng shuni qanday o'zgartirganmiz qarang. I don't think so. Menimcha undaq emas degan gap bu. Agar I think so desak, menimcha shundaq degan gap. I don't think so chu. Menimcha undaq emas degan gap. Deb bo'lib, she can't be Danish. Uning Danish bo'lishi mumkin emas deydi deb bo'lib, she must be Swedish. U cho'qim Swedish deydi-ku. Okay? Cho'qim tushundingiz. To'lim oddiy ekanligini cho'qim nayta kulib turib tasdiqlayapsiz deyman shu topda, bilsam bilmasam. Men birinchisini ishlab beraymi, qarang. I think she is Italian. Menimcha u italiyalik degan gap-ku. Tirnoq ichida Greek deb, Gretsiyalik deb berib qo'yibdi. Bunda o'zgartimiz qarang. I don't think so. She can't be Italian. She must be Greek. Okay? Qolini o'zingiz ishlay olasiz. Cho'qim o'zingiz ishlang. Undan sonra dersimiz az qolsa arkadaşlar, keyingi dersda biz kelar soatda qanday 129 darsni o'rganamiz. Undan tayyorlig'ingiz bo'lsin. Hargiz tashib etmang, bol qo'yib, bel qo'yib etmang. Ingliz tilini o'rganib olsangiz endi fursat, bo'shliq, mumkinchilik, imkoniyat degan narsalarning cheksiz ekanligini men demasam bo'ladi. Undan sonra biz ertaki darsda ko'rishaylik. Thank you very much. See you tomorrow.